Yurtimizda xotin-qizlarga ko'rsatilayotgan g'amxo'rlik va e'tibor tufayli bugungi kunda ularning ijtimoiy, siyosiy faolligi yanada oshdi va buni turli sohalarda o'z iqtidor va qobiliyatlarini namoyish etib, yangi marralarni zabt etayotgandan ham ko'rishimiz mumkin. O'zbekiston Xalq demokratik partiyasi tomonidan har yili an'anaviy tarzda o'tkazib kelinayotgan yilning eng faol ayoli ko'rik-tanlovi ham aynan tashabbuskor va shijoatli xotin-qizlarning jamiyatdagi rolini oshirishga xizmat qilmoqda. Navbatdagi lavhamiz ko'rik-tanlovining Farg'ona viloyat bosqichidan tayyorlangan. Kuchli fuqarolik jamiyati shakllanishida xotin-qizlarning faolligi oshdi. Ularning huquq va erkinliklari ta'minlanishi muhim ahamiyat kasb etdi. Har yil O'zbekiston Xalq demokratik partiyasi tomonidan muntazam ravishda o'tkazib kelinayotgan O'zbekiston Xalq demokratik partiyasining eng faol ayoli ko'rik-tanlovining o'tkazilishi ham ayollarning siyosiy faolligi hamda bo'layotgan o'zgarishlarda daxldorlik hissini oshirishda katta ahamiyat kasb etadi. Bugun ham Farg'onada O'zbekiston Xalq demokratik partiyasi tomonidan ana shu ko'rik-tanlovning viloyat bosqichi o'tkazilmoqda. Biz esa ana shu jarayonlarga guvoh bo'lamiz. Mazkur ko'rik-tanlov partiyamiz tizimida mana bir necha yillardan buyon an'anaviy tarzda o'tkazib kelinadi. Ushbu ko'rik-tanlovni o'tkazishdan maqsad mana shu qonunchilikda belgilangan xotin-qizlarni saylovlarda ishtirokini ta'minlash, ularda 30% kvotasini saqlash hamda ularni kadrlar zaxirasiga kiritishni maqsad qilib olamiz. Hozirgi mana 2019-yilda prezidentimiz tomonidan murojaatnomada ham xotin-qizlar masalalariga alohida e'tibor qaratdilar. Ushbu xotin-qizlarimizdan mana shu vazifalarni amalga oshirishda keng va samarali foydalanamiz degan umiddamiz. Tashabbus va g'oyalarimiz mustaqil O'zbekiston uchun shiori ostida o'tkazilgan O'zbekiston Xalq demokratik partiyasining eng faol ayoli ko'rik-tanlovining viloyat bosqichi ham mana shunday qilib o'z yakuniga yetdi va yakunda g'oliblar munosib taqdirlanib, respublika bosqichiga yo'llanmalarni qo'lga kiritdilar. Muhammad Siddiq Usmonov, Abdulloh Rashidov, Hudud, Yoshlar informatsion dasturi uchun Farg'onadan maxsus.